Qizim Laylodan ayrilganimga 10 kun bo'ldi. Uning kulgusi, uning oyijon degan shirali ovozi quloqlarim ostida jaranglar. Har safar ko'zlarimni ochsam, uning bo'm-bo'sh xonasiga tikilib qolardim. Eng dahshatli voqealar 3-kuni boshlandi. Erta tongda erim Rustamning telefoni jiringladi. Qabriston qorong'u ekan. Uning ovozi xavotirli. Tezda yetib kelinglar. Qabristonga qanday yetib borganimizni bilmayman. Uzoqdan qizimning qabri ko'rindi. Uning yonida qizimni oq kafanga o'ralgan tanasi tuproq ustida yotardi. Dunyoyim ag'darilib ketgandek bo'ldi. Qishqirib yubordim. Rustam meni mahkam quchoqlab oldi. Bu qanday bo'lishi mumkin? Kim bunday razillikka boradi? Biz uni qayta dafn qildik. Go'rkov, past bo'yli, ozg'in, Qodir ismli chol edi. U bizga taskin berishga urindi. Balki hayvonlar kavlab ketishgandir qizim. Ko'p bo'lib turadi bunaqasi, dedi u past ovozda. Uning so'zlarida qandaydir soxtalik bor edi. Lekin o'sha paytda bunga e'tibor beradigan ahvolda emas edim. Yuragim parcha-parcha bo'lib ketadigandek edi. Ertasi kuni tongda yana o'sha telefon, yana o'sha manzara. Faqat bu safar Layloyimning tanasi qabrning boshida go'yo o'tirgandek suyanib turardi. Sochlariga kimdir bir dona oq atirgul qistirib qo'ygan edi. Bu vahshiylik edi. Bu aqlga sig'masdi. Bu hayvonning ishi, dedi Rustam. Uning yuzida endi nafaqat qayg'u, balki qo'rquv ham zohir edi. Men aqldan oza boshladim. Kechalar uxlay olmasdim. Har bir sharpadan cho'chib pishardim. Go'yo qizimning yig'lagan ovozini, uning oyijon menga sovuq degan pichirlashini eshitayotgandek bo'lardim. Rustam meni ovutishga harakat qilardi. Lekin uning ham ko'zlarida qo'rquv bor edi. Biz yana Go'rkov bilan gaplashdik. Go'rkov bizni diqqat bilan eshitardi. Qizingiz yoshmidi, dedi u kutilmaganda. Bu savol meni seskantirib yubordi. Ha, dedim zo'rg'a. U hali yosh edi. Ha, albatta, yosh edi, deya pichirladi va u ko'zlarini olib qochdi. 3-kecha yana o'sha dahshat takrorlandi. Bas, chidab bo'lmaydi. Rustamning sabr kosasi to'ldi. Men bugun qabristonda qolaman, dedi u qat'iy. Kimligini o'z ko'zim bilan ko'rmaguncha tinchimayman. Men uni yolg'iz qoldira olmadim. Qo'rquvdan butun vujudim qaqshab ketsa-da, u bilan birga bordim. Biz yaqinroqda berkinib oldik. Tun cho'kdi. Qabristonda sukunat yopirildi. Shamolning uvullashi go'yo minglab o'liklarning nidosidek eshitilardi. Har bir soniya azobli edi. Men titray boshladim. Yarim tunda oy nurida qabriston yo'lagida bir odam paydo bo'ldi. U Layloyimning qabri tomon kelardi. Yuragim to'xtab qolay dedi. Bu o'sha Go'rkov edi. U qabr oldiga bordi. Biz ko'rgan narsamizdan muzlab qoldik. Rustam chidab tura olmadi. U yetqishdek otilib Go'rkovga tashlandi. Men esa faqat qichqirardim. Ovozim bo'g'ilib, xirillab chiqardi. Biz uni ushladik. Militsiya keldi. Tergov boshlandi. U faqat mening Layloyim bilan emas, shu qabristonda dafn etilgan boshqa yosh, turmushga chiqmagan qizlar bilan ham o'sha jirkanch ishini qilgan ekan. Eng dahshatlisi uning so'roqdagi so'zlari bo'ldi. Unda zarracha pushaymonlik yo'q edi. U telbaga o'xshamasdi. Uning so'nggi so'zlari mening miyamda bir umrga muhrlanib qoldi. Tergovchi undan nega bunday qilganini so'raganida u shunday javob berdi. Men ularga yomonlik qilmadim-ku. Men ularga faqat o'z umrida ko'rmagan mehrni berdim xolos. Bu so'zlarni eshitib, men hushimdan ketdim. O'shandan beri hayotim do'zaxga aylandi.